Assalomu alaykum, kuzatuvchilar! Mana, Drongo jamoasi o'z ish faoliyatini boshladi. Narxlar bilan tanishtirib o'taman. Bolalar uchun mashinalar kelgan 220 dollardan. Bir kishiliklari bor, ikki kishiliklari bor, to'rttala balonni ham tortadi. Плитка, o'zi haydasa ham bo'ladi. Keyin velosipedlarimiz bor. 7 yoshdan 70 yoshgacha velosipedlarimiz bor. Детский si ham. Mashinachalarimiz 120 dollar, 130 dollar, 130 dollar, 170 dollar. Velosipedlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Velosipedlarimiz narxlari: 26 lik velosipedlarimiz 1 million so'm bo'lyapti, 24 lik velosipedlarimiz 950 ming so'm. 7 ta скорость li, oldida 3 ta, orqada 7 ta скорость li. Endi bu 26 velosipedlarimiz taksi velosipedimiz 750 ming so'm. Konvent 4x0 24 velosipedimiz 1 million 300 ming so'm. Komfort velosipedlarimiz 800 ming so'mdan. Bu 26 4x0 velosipedimiz 1 million 400 ming so'm. Bu 28 Maestro velosipedimiz 1 million 50 ming. Bular ham 1 million 50 ming so'mdan. Bu generatorli velosipedimiz 1 million 400 ming so'm. Bu 3 скор li 28 velosipedimiz esa 1 million 850 ming so'm. Hamda спортивный velosipedlarimiz bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Оптом ga, donaga narxlar kelishtirib berilaveradi. Bolalar uchun samokatchalarimiz ham bor.